da ishlayapsizlar. Ochilib ketibsizmi? Laura pianellari kelib olib, ha? Bo'lmala. Ha, sizlar bilan yuribman. Benzinga ochiratda turdim 2 soatdan beri. Hozir yetib keldim mana. Ochiratimga bitta mashina qoldi. Mana. Izvorni jala boru ana videodan keyin chiske qanday bir bizlar chala TikTokerlar zayabal qilyapti PUBG'lar gapirib. Qarachi jigarlarim, PUBG'chilar bilan hech qanaqa xusumatimiz bo'lmagan. Senator bilan adovatimizni boshlanishi nimada bo'lgan aytaymi? Menga reaksiya bildirgani yoqmay gapirganman. Shundan keyin boshlanib ketdi PUBG, TikTok, senator Sardor, yo'q va hokazo. Hozir hammasi yaxshi, senator jigarim bo'ladi, biz gaplashib oldik. Joni sog' bo'lsin, yaxshi inson ekan payg'am. Tushunmovchilik bo'lgan. To'g'rimi jigarim? Tushunmovchilik bo'lganda, shu narsadan keyin prosta biz kelishib oldik, masalan, biz bilan chotki hammasi. Boshqa TikTokerlar ko'rib qoldim, ana Shoidxon degan ular bir kiknay, qinay, bir narsalar, jinni bilan. Endi bilmasam, endi ularni men ko'rmayman, to'g'risini aytsam, TikTokda faqat o'zim ko'raman jigarim. Boshqa insonlarni kuzatdim. Yo, biz anaqa qiladi-yu, metga qo'yadi-yu, atmetga qiladi-da, bizni ko'rsatadi. Ha, atmetga qilishadi-da, atmetga qilishadi. O'shaning uchun bir atmet qilibman deyapman ularga nisbatan chotlarga. Yo, ular qoldi-da, ular efirdagilar. Efirdagilar jigarim efirdagilar zaps qilyapsan, boshi baribir ikkomizdan chiqqanda, urush janjalli boshi, hozir hammasi joyida. Senator TikTok tushunmaydi. TikTokdagi battle'lari tushunmagani uchun reaksiya qilgan. Men PUBG'ni tushunmayman. Shuning uchun Tetris dendi deganman, xolos. Men tushunmayman to'g'risi PUBG. Sardorga keyin tushuntirib qo'ydim, bolalar PUBG'ni polni o'zi tushunmardi ekan, yonidagilar bilan tushuntirib, o'zi tushunoldi qanaqa to'g'ri hammasini. Da. Nasib bo'lsa, xudo xolosa PUBG'da ham nomeradim bo'lib ketamiz, PUBG o'ynashni boshlaymiz biz ham. Endi o'ynaymiz. Hammasi joyida, xullas, senator bilan hech qanaqa problema yo'q, qolganlar bilan ham. Hammasini omadini bersa, eplagan ish chiqsin. Bo'ldi, shu. Sekin-sekin. Da, jigarim. Ba, ana bakcha ochib qo'yganman endi. Ochiratimiz kelib, jigarim. O'tiraymi? Ha, bitta suran. Yarim soatda uyga boraman, xudo xolasa o'ynaymiz. Surib qo'y, ochilsa kerak. Sabr do'stona battle qilamiz. Hozir ko'chadaman da uyga borib olsa edim, jigarim hozir qara. Qaysi bir uyda, do'stona battle qilamiz. Bo'ldi jigarim, efirni o'chiraman da hozir.